assalomu alaykum barchaga ahmadjon alimov kanaliga xush kelibsiz bizning kanalda ingliz tilini noldan boshlab o'rganishingiz mumkin bizning darslarimiz morfi kitobidan o'tiladi va biz 94. to'rtinchi darsga yetib keldik bugungi darsimizda always usually, often va shunga o'xshash so'zlarni davomini ko'rib chiqamiz bu so'zlarimiz gaplarni o'rtasida qo'llaniladi va bir boshdan ko'rib chiqamiz These words always never va uh, boshqalari go with the verb in the middle of a sentence gapning o'rtasida qo'llaniladi always always doim har doim often often tez tez deyarli bir har doim yaqin ever ever hech uh, hech hech zamonda rarely seldom bular juda ham kam o'ta kam degani also also shuningdek already already allaqachon all all barchasi usually usually odatda sometimes sometimes bu ham odatda ba'zida never hech qachon seldom va reili kamdan kam kelasi deyarli bir xil just just hozirgina still stil haligacha hanuzgacha bot ikkalasi ham bot doimo ikkita narsalarga qo'llaniladi misol uchun my brother never speaks to me my brother never speaks to me akam menga hech qachon gapirmaydi my brother mening akam never hech qachon speaks gapirmaydi to me menga she is always late she is always late u doim kech qoladi har doim do you often go to restaurants? do you often go to restaurants? siz ko'p restoranlarga chiqasizmi i sometimes eat too much i sometimes eat too much men odatda ko'p ovqat yeyman sometimes i eat too much odatda ko'p ovqat yeyman don't forget to phone laura don't forget to phone laura lauraga qo'ng'iroq qilishni unutma i've already phoned her i've already phoned her men allaqachon unga qo'ng'iroq qilib bo'lganman i've got three sisters. I've got three sisters. mening uchta opa singillarim bor They are all married. They are are all all married. married. Ularning barchasi turmush qurgan Bar <laughs> hammasi opasi shekilli hammasi oila qurib bo'libdi davom etamiz always never go before the verb fill feildan olden. i always drink coffee in the morning. i always drink coffee in the morning. men har doim kofeni ertalab ichaman i drink always coffee tushmaydi i always drink coffee in the morning men har doim ertalab kofe ichaman helen often goes to london helen often goes to london helen ko'p uh, londonga boradi you sometimes look unhappy you sometimes look unhappy siz o'sha odatda xafa bo'lganga o'xshab ko'rinasiz you sometimes look siz odatda ko'rinasiz unhappy haligi nima deydi baxtsizga o'xshab xursand masga o'xshab They usually have dinner at sevn o'clock. they usually have dinner at seven o'clock. ular uh, odatda uh, yettida ovqatlanishadi we rarely watch tv yoki we seldom watch tv biz kamdan kam holatda televizor ko'ramiz we rarely watch tv we seldom watch tv biz kamdan kam holatda televizor tomosha qilamiz Richard is a good footballer. he also plays tennis and volleyball richard is a good footballer. richard yaxshi futbolchi He also plays u shuningdek tennis va volleyballni o'ynaydi He also plays tennis and volleyball u shuningdek tennis hamda volleyball bilan ham shug'ullanar ekan sisters. they all live in london I've got three sisters mening uchta opa singillarim bor they all live in london ularning barchasi london shahrida yashashadi davom etamiz but always never it's go after m is or was verb to be fe'llardan keyin qo'llanilishi i am always tired I am always tired men doim charchagandek yani his qilaman i always am tired emas To be fe'llari biz bo'layotgan always often neverlardan oldin qo'llaniladi uh, oldingi strukturalarda qanday holatda bo'ladigan bo'lsa uh, to be fe'li uh, egalik olmoshdan keyin qo'llaniladi kuchli olmoshlardan so'ng they are never at home during the day they are never at home during the day ular hech qachon kun davomida uyda bo'lishmaydi its usually very cold here in winter its usually very cold here in winter odatda qishda bu yer juda sovuq bo'ladi odatda bu yerda qish juda sovuq bo'ladi it's usually very cold here in winter when i was a child was, i was often late for school when i was a child qachonki men yoshligimda i was often late school men maktabga kech qolar edim where is laura where is laura laura qayerda She is still in bed She is still in bed u hali ham yotoqxonasida yoki kravatida i've got two brothers i've got two brothers They they are both doctors mening ikkita akalarim bor va ularning ikkalasi ham doktor yuqorida aytganimizdek both doimo de ikkita demoqchi bo'lsak qo'llaniladi ikkalasi ham got two brothers rtmening ikkita akam bor they are both doctors ularning ikkalasi ham doktor demoqchi always never etc. go between two verbs have been can find shuningdek Uh, ikkita fe'llarni o'rtasida qo'llaymiz bu uh, so'zlarimizni i will always remember you i'll always remember you men uh, doim siz eslashga harakat qilaman it doesn't often rain here it doesn't often rain here bu yerda yomg'ir tez tez yog'maydi ko'rib turganinglardek do rain will remember uh, va shunga o'xshash gaplar doimo always often never bu so'zlarimiz ikkala felning o'rta qismida joylashadi do you usually go to work by car do you usually go to work by car siz odatda ishga mashinada borasizmi i can never find my keys i can never find my keys men hech qachon kalitlarimni topa olmayman i can never find my keys have you ever been to egypt Have you ever been to Egypt? Uh, hiç hiç bir Mısır'da bulgen mısınız? Ne Where is Laura? Where is Laura? Laura kayırda. She's just gone out. She's just gone out. O hazır gine çıkıp gitti. Aynı vaxta çıkıp gitti. Demekçi hazır My friends have all gone to the cinema. My friends have all gone to the cinema. Many do'stlarimning barchasi sinemaga ketishdi bugungi mavzuyimiz shulardan iborat xudo xohlasa barchasi foydali bo'ldi degan umiddaman always often ever rarely also already all usually sometimes never seldom just still boss bularni barchasini o'zini bir holatda qo'llaniladi ularni ko'rib chiqdik agar tushunmagan bo'lsanglar bir boshdan ko'rasizlar yoki bo'lmasam komentariyada o'zinglarni fikringlarni yozib qoldirasizlar kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang xayr salomat bo'ling